Qo'limda Valavoy sersa gilosini ko'rsatyapman. Mana gullari bilan. Bu tomonda Real Tiago gilosi bo'ladi. Mana maqsadim ko'rsatishdan. Ertaki gilos, mana g'o'ralari ancha katta, bag'da endi gullagan gilos bo'ladi. Mana farqi. Ertaki joylarga buni eksak, erta kunda olib chiqamiz. Katta gektarga boq qilaman deganlar bo'lsa, buni qimmat pulga sotasizlar. Kilosi ancha qimmat bo'ladi bu Valavoydan ko'ra. Mana. Lekin buni tog'li hududga ekmaslik kerak, sababi kech bo'lib qoladi. Buni ertaki joyga eksak, shunaqangi erta pishadigan gilosga aylanadi. Kalibri qanaqa desalaring 28-30 kalibrda bo'ladi. Bog'da 5 ga 3 shaklda ekilgan bog'. Buni har yili ko'rsatib o'tamiz. Mana bizni agrovodiyni kuzatib boruvchilar biladi. Har yili qo'yganimiz uchun yana kelib videosini joylayapmiz. Kaltagini olib shu bog'dan ulaymiz. Bog' Quvasoyda, Farg'onada joylashgan. Toqqa yaqin joyga, salqin hududga ekilib qolgan. Agar buni Namanganda, To'raqo'rg'onda bo'lsa, ancha erta pishadi masalan. Bizni Quvada juda ham erta pishadi. Voha tomonda issiq joylar, Surxondaryoda juda erta olib chiqsa bo'ladi bu gilosni. Bog' qilaman deganlarga ko'chatdan ko'paytirganmiz. Bir tupida bas, hamma tupida hosil bor mana. Ko'pchilik qolgan tuplarni ham ko'rsat deydi mana. Qolgan tuplarida ham juda ham ser hosil. Eng plus tomonlari o'zini changlaydi. Qiynalmasdan o'zini boqib qo'ysalaring bo'laveradi. Changlatuvchi qo'shmasdan. Bitta like bosib, gilos boqqa qiziqqanlarga videoni ulashib qo'yasizlar.